Aka. Siz nima deyapsiz? Osmonda. Bu aka ot sotaverib ot o'rganib qolganda baland narxlar ko'raverib. 20 bering dedim 10 milliondan. Ana. Men 10 million so'rayman. Bo'laveradi bozorda. Bozor. Aka sizga yaxshi narx. Nechi pul bo'ldi aka bu? Boy aka. Nechi pul bo'ldi? 23 million. Qisir ekan, hurmatli obunachilar, 23 million so'mga baraka bo'ldi. Mana. 23 million. Yaxshi xonazin ekan jonim. Hurmatli obunachilar, buni qarang, xonazin. Qochgan, qochmagan gumon ekan, 19 million so'm savdosi bo'lyapti. 20 atrofida bo'lsa sotaman deyapti egasi. Ammo xonazin chiroyli, toza narsa ekan. Rossiyskiy molida bolasi ekan. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli chorvadorlar, YouTube chorva ishqibozlar, shamolni kuzatuvchi qadrdonlar. 2025-yil 17 oktyabr hafta kuniga juma. Quvasoy Behizor chorva bozoridamiz, hurmatli obunachilar. Sizlar uchun bugun Xudo xolasa sigiridan tortib bo'g'ozigacha, bo'g'ozdan tortib mayda novvoz xonajinigacha chiroyli qilib video obzor qilib beramiz. Akalar, mehnatimiz arzisa bir dona tirs tirs like bosib, kommentariyada izohlarni qoldiraverasizlar. Videodan uzoqlashmanglar. Kanalga mehmonlar obuna bo'lishni unutmang. Ziko bola nechinchi tuqqan bu? Boy aka nechi pul bu sigir? Aka 45 deyapmiz. Bolasi nima? Bolasini ovoz Bolasi buqacha. 2 maus. Nechta sut? Sut hozir 20.18 taga sotaveramiz. 18 litrga berilaverar ekan. Bolasi buqacha. Bo'ylari shu 1.30 1.35 atrofida mol ekan. Ammo yosh mol ekan. Orqalari. Boy aka nechi pul dedingiz? Akalarimiz 45 milliondan 41 million savdo bo'lyapti. Hozirgi akalar 41 million savdo qilishyapti. Yaxshi mol bozorda o'zida ham pulda qarang. Ovoz. Tushmay tepmaydi hozir. Yedishda muammosi yo'q. Yo'q. Olib keling. 41,5 41 million deyishyapti hozir. Nomeringizni beramizmi ishqiboz? 90 840 840 60 60 06. 06. Uchta tuqqan ekan, sog' bo'ling. Ziko bola, obunachilarga nima gaplar bor? Agar bo'lsa, ayollarda bo'lsa, o'zi o'zi beraman. Gap yo'q, aloqaga chiqaverasiz. Bolasi xonajin ekan. Tog'a nechi pulga bermadingiz buni? Sira desa yer ekan omad. Bitta ro'zg'orni gullatan 24 million 200 ming so'mga sotman. Nechi kurak? Birinchi bolasi ekanda. Ikki tish ekan, ikki kurak ekan. Suti nechta? 13 ta sut. O, молодец. 13 litr suti bor ekan, hurmatli obunachilar. Qiziqqan ishqibozga nomer berib qo'yaylikmi? Boy tog'a? 77 lik. 77 lik. 008 008 34 00. 34 00. Qiziqsangiz, ishqiboz bo'lsangiz, aloqaga chiqaverasiz. Barakasini bersin. Nechi pul aka bu? 40 40 million. Ha, necha oylik? 7 oylik. 7 oy. Nechinchi tuqqan bu? 3 qonida. Qornida 3 40 million ha, kami bor. 7 oylik bo'lgan ekan. Nechi pulga bermadingiz? 33 qilishadi. 33 qiluvdi, yo'q deb bo'lmaydi dedingiz. Uyda savdo qilish dedingiz. Uyda nechi pulga bermadingiz? Uyda 38 qilishadi. Uyda savdo yaxshi bo'lgan edi ekanda. 38 millionga uyda savdosi berilmagan ekan. Tutamlar, hurmatli obunachilar, dehqonchilik sigir ekan hozir. Yaxshi, barakasini bersin. Nomeringizni berib qo'yaylikmi? Shart bo'lsa, bozoringizni bersin. Yaxshi pulga sotib oling. Nechi pul? Bola buqa, buqa ekan. 30 million 500 ming so'm bolasi buqa savdo bo'lyapti. E, barakami shu? Ne 30 million? Mana bolasi. Mana enasi. Suti bor ekan buni? Qornida qo'yilgan ekan. Bir oylik qo'yilgan ekan. Yaxshi, barakasi. Zo'r. Aka, bu yana bolami bu aka? Necha pulga bermayapsiz? 28 million so'mga berilmayapti. Bolasi uchun olyapsiz shekilli-da, qiziqmi? Nechta suti bor enasini? Bilmadim. Ha. Bu g'ozmikin bu? 4 oylik. 28 millionga sotilmayapti. Bolasi buqa ekan. 4 oylik bo'g'oz ekan. Barakasi bo'lsin. Necha pul bo'ldi aka bu? Assalomu alaykum. 20 million qancha ham dedi. Shuni deb eshitdim shekilli mana. Necha pul bo'ldi bu aka? 41,5. 4 million 150 ming. Qo'chqor. Qo'chqor. Boyaga qiziqqaniga nomeringizni berib qo'yaylikmi? 95 95lik 673 673 95 55. 95 55. Qanday dedingiz? Necha pul bo'ldi oxiri savdosi? 19,5 ga chiqdim. 19,5 million so'mga chiqibdi. Hali 19 lik 2 oylik bo'g'oz ekan. Tish buzmagan a? Bo'zak ekan, hali tish buzmagan. Qiziqsanglar aloqaga chiqaverasizlar. O Xorazm bozoriga kiramiz endi. Xorazm. Aka necha pul bo'ldi? 14 million 350 ming so'm. Necha pul bo'ldi polvon bu? 8 million 500 ming so'm. Yaxshi. Hech mega xunaj nesta gura chek pek hamma tisha girifti. Bor bor. Ne bitti anda xirtani qayb. Ziyon mekna jon jura. Hech hamma tomoshabin ya odam ya dodan ham esuna. Bitti girifti man. Xirtani injo azor ki 10000 puldan ko'ra bu bitti 19 million olmanda girifti. Necha pul? Jura 19,5. Hamma qadura chori 19 million 500 ming. 19,5 million. Qochmagan a? Qochmagan a Xorazm? Oma sigir bo'lsa ham ajoyib sigir bo'ladi. Qo'yilgani ancha bo'ldi. 19,5 mi? Barakasini. Necha pul aka bu? Buni aka beravering. Necha pul bering? 15 bering. 15 million. O'n ikkiga bo'lmaydimi? Assalomu alaykum. Sog'lik. Bermadingizmi? Bilib qolaman aka nima? Hurmatli obunachilar, 12 millionga sotilmayapti. Yo'qmi? Yaxshi mol bo'ladi, sigir yaxshi sigir bo'ladi. Qarang. Qo'shilsa sotaverasiz. 12 2ga. Ya 12,5 bo'lsa beraveramiz. Nomer aytingchi? 91lik. 91lik. 121 121 57 54. 57 54. Yeb ichish zo'r. Ha, vaqti zo'r. Yeb ichish. Zo'r. Sog'lom o'zi. Aloqaga chiqaverasiz. Emlamalari ham yo'q bo'lgan. Bozoringiz bersin. Qaysi biri? Qaysi birini tanlashyapsizlar? Olasini. Xonasini ekan. Nechi? Boya 8 million 100 ming so'mga bor aka u. 100 ming bilan 200 ming bilan mol.